Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Tashlanmoqni istamang ko'zga, tashna bo'lmang aslo maqtovli so'zga. Ehson qiling yurakdan bilmasin o'zga, qo'shilgaydir savobingizga. Xolis ko'mak bering do'sti yorlarga, miskin xasta nochor xokisorlarga. Mehr bering do'st mehriga zorlarga, qo'shilgaydir savobingizga. Qilmangizlar odat soxtakorlikni, olmoqqa intilib maqtov yorliqni, ziyoga to'ldirib yashang borliqni, qo'shilgaydir savobingizga. Bo'lsin qalblaringiz toza beg'ubor, qo'llang har bandani, bo'ling madadkor, himmat ko'rsating, aylang yo'g'in bor, qo'shilgaydir savobingizga. Bo'ling samimiy, bo'ling bag'ri keng, shay turing simarib, ezgu ishga yeng, bo'lgay har yaxshilik ibodatga teng, qo'shilgaydir savobingizga. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.